O'zbekiston Milliy banki mamlakatimizda sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishga qaratilgan harakatlarni qo'llab-quvvatlashda davom etmoqda. Xususan G3 formatidagi juniorlar o'rtasida ITF seriyasining xalqaro turniridan so'ng Respublika Olimpiya zaxiralari tennis maktabi kortlarida xuddi shu musobaqaning ikkinchi kategoriyadagi matchlari bo'lib o'tdi. Ijodiy guruhimiz bilan yosh va iste'dodli juftliklarning final bahslariga guvoh bo'ldik. Bu kategoriyadagi turnir yosh raketka ustalarining xalqaro reytinglarda yuqori pog'onalarni egallashlari uchun ochkolar yig'ib olish imkoniyatini beradi. Shuning uchun ham dunyoning 10 ortiq mamlakatlaridan 18 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlar Toshkentga yetib keldi. Хотелось бы поблагодарить нашего генерального спонсора Федерации тенниса, это Нацбанк. Мамлекетимизда мана шундай халқаро турнирларни юксак даражада ўтказишимизга кўмаклашаётганлиги учун аввалбор теннис федератсиясининг бош ҳомиси ўз Миллий банкка миннатдорчилигимни билдирмоқчиман. Бу каби халқаро турнирлар Ўзбекистонда ҳар йили ўтказиляпти. Ҳар йили бизнинг ёшларимиз халқаро рейтинглар учун очколарни йиғиб, бу рейтингларда юқори поғоналарни эгаллаб бормоқда. Ўз навбатида бу каби турнирлар уларнинг тажрибаларини оширишга ҳам xizmat qilyapti. O'zbekiston tennis federatsiyasi bosh kotibi yosh tennischilarimizning 2021 yildagi yutuqlarini ham qayd etdi. O'z Milliy bankning moliyaviy ko'magi tufayli ular xalqaro reytinglarda o'z o'rinlarini yaxshilash borasida samarali ish olib borishmoqda va bu o'z natijalarini namoyon etdi. Начиная с этого года Нацбанк начал помогать. Joriy yildan boshlab yoshlarimizning xalqaro reytinglardagi pog'onalarini yaxshilashlari uchun ochkolar yig'ish maqsadida turnirlarga borib kelishlari uchun O'z Milliy bank imkoniyat yaratib beryapti. Ayni damga qadar ular Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkiyaga borib kelishdi. Misol uchun Maksim Shin 18 yoshgacha bo'lganlar o'rtasida reytingda 100 pog'onaga ko'tarildi. Yana bir raketkachimiz, ya'ni Usmonjonov Abdulaziz butun Osiyo bo'yicha 14 yoshgacha bo'lgan raketka ustalari orasida yil boshida 120 o'rinda edi. Musobaqalardan so'ng butun Osiyo bo'yicha 5 o'rinda turibdi. Ushbu musobaqada Belarus, Rossiya va Kanadalik o'smirlar g'olib bo'ldi. Erkaklar juftligida Erik Arutyunyan va Yaroslav Demin, ayollarning juftlik bahslarida Kayla Cross va Victoria Mboko chempionlikka ega bo'ldi. Я пока только начинаю расти на. Men endi bu kabi musobaqalar orqali o'sishni boshladim. Men esa bugungi kunga qadar Ryazanda o'ynagan edim. Ikki kategoriya juftlikda g'olib bo'ldim. Mazkur g'oliblikni ikkinchi marotaba qo'lga kiritishim. Shunday ajoyib joyda o'ynash biz uchun yoqimli bo'ldi. Issiqni hisobga olmasak, boshida juda ham qiynaldim. Hozir esa o'rganib qoldim, ammo turnir tugadi. Tashkilotchilarga rahmat, o'yinlarni kunduz emas, kechga yaqin, ya'ni soat 17:00 dan keyin o'tkazishdi. Musobaqa juda ham ajoyib tashkillashtirilgan. Hamma lokatsiyalarga tranzit ham tashkil etildi. Biz har xil turnirlarda ishtirok etamiz. ITF turnirlarida qatnashganman. Ikkinchi kategoriyadagi turnirda bu birinchi g'alabam. Victoria ushbu toifadagi ikkinchi g'alabasini ertasi kuni yakkalik bahslarida qo'lga kiritdi. Erkaklar bahsida Erik Arutyunyan g'olib bo'ldi. UzReport telekanali O'zbekistonda tennisning rivojlanishini kuzatishda davom etadi. Milliy bank esa uni mamlakat aholisi orasida ommalashtirishga o'z hissasini qo'shmoqda.